Yigiti turar erta gulim so'ldi. Oyijonim azob sizga bo'ldi. Yuraklaringiz g'am alamda to'ldi. Arajon oyijon shunday ekan o'g'liz taqdiri. Yuraklaringiz g'am alamda to'ldi. Arajon oyijon shunday ekan o'g'liz taqdiri. O'g'riligini boshladi man yoshligidan. Qilar ishim bo'ldi mani shumlikdan. Aroq ichib nashani cho'kib qotardim. Arajon oyijon jon qizlariga o'zim juda yoqardim. Aroq ichib nashani cho'kib qotardim. Arajon oyijon jon qizlariga o'zim juda yoqardim. Har kuni borar joyim bo'ldi restoran. Kesar edim pullarini kistadan. Pul berardi oldiginamda pachkalab. Arajon oyijon jonon qizlar asta mani erkalab. Hoba! Pul berardi oldiginamda pachkalab. Arajon oyijon jonon qizlar asta mani erkalab. Avtobusga chiqib qoldim bozor kun. Boshginamga tushib qoldi qora kun. Yo'shiga deb tepib mani qiynashdi. Arajon oyijon dila o'chib tekshirishni boshlashdi. Yo'shiga deb tepib mani qiynashdi. Arajon oyijon dila o'chib tekshirishni boshlashdi. Buxoroni turmasida yotibman. Turmalardan sovuqlardan qotibman. Tergovchidan yomon gaplar eshitdim. Arajon oyijon ketaman deb o'zimni man ovutdim. Tergovchidan yomon gaplar eshitdim. Arajon oyijon ketaman deb o'zimni man ovutdim. Shanba kuni mani sudga boshlashdi. Mag'aribni ko'zi biroz yoshlashdi. Uy kuygur prokurorni naqlay. Arajon oyijon chiqqanimda ko'zlarini ko'r qilay. Uy kuygur prokurorni naqlay. Arajon oyijon chiqqanimda ko'zlarini ko'r qilay. Shunday qilib 5 yilini ham berishdi. Eshitganda aftim biroz burashdi. Sudalar menga qarab jon kulishdi. Arajon oyijon mentlar bo'lsa asta mani turtishdi. Sudalar menga qarab jon kulishdi. Arajon oyijon mentlar bo'lsa asta mani turtishdi. Navoiyni cho'llariga kelib qoldim. Madaminbek zonasiga kelib qoldim. Ertayu kecha baliq berar qora non. Arajon oyijon noyimasdan tandan ketar issiq jon. Ertayu kecha baliq berar qora non. Arajon oyijon noyimasdan tandan ketar issiq jon. Nasib bo'lsa manam chiqib qolurman. Oyijonim diydoridan to'lurman. Sizga atab do'stonlaringizni yozurman. Arajon oyijon shunday ekan o'g'ri taqdiri. Sizga atab do'stonlaringizni yozurman. Arajon oyijon shunday ekan o'g'liz taqdiri. Shunday ekan o'g'liz taqdiri.